Daryoxon, nima qilyapsiz? Pomidorni tuzga botirib yeyapman. Homiladormisiz? Yo'q. Ha, men chunki homiladorman-ku, men ham shunaqa yeyman. Ha, faqat homiladorlar yemaydi-ku. Kim homilador o'zi? Nima deganingiz? Ha, endi o'zi aytaman-da. Nimalar deyapsiz? Siz homiladorsiz-ku. Ha, mayli, qo'ying. Aliga yaqinga o'xshayapsiz. Gaplashib bering. Nimani? Ha, o'g'lim Istanbulda. Qiynalib yuribdi xotini, bolasi bilan. Oyligi yaxshiroq ish topib bersin. Meni akam bo'lsa, u tog'amni jiyani. Tog'am aytsinlar. Men shundoq ham ulardan ko'p narsa so'radim. Tog'angizga aytsam, menga quloq solmaydilar-da. Meni tushimda-chi, siz homilador ekansiz. Rostdan homilador emasmisiz? Qo'ysangizchi. Osmondan homilador bo'lib qolamanmi, havodanmi? Xolam yonlariga chiqay.